So'ragan, bir oy burun biz olib ishladik. Bir oy oldin ham akityapdingiz-ku. Ava. Operatsiya bo'lgan odam odam akityapdingiz. Ava, oldin zo'r ekan, tavsiya etamiz. Effekti zo'r. Hozir bu ikkisini Qozog'istonga beramiz, xudo xohlasa. Shamol kirdilar. Ha, ya o'zingiz odam yaxshi bo'lganini eshitib, Ava. Qozog'istonda tanishlar aytdi yana dedingiz buni, to'g'rimi? Mam chiqarib ber deb. Qozog'istonga beramiz, xudo xohlasa. Bo'ladi, shifosini bersin. Buni ishonmay yurganlar bordan bizani kanalda. Yo'q. Ya o'zi ta'sir etam ekan, 5 kun, 10 kunda ta'sir etadi deb turibdilar. Rostmi o'zi deb turibdilar-da. Bir haftani ichida effektini sezadi, xudo xohlasa, albatta. Siz operatsiya bo'lgan odam olvadingiz boshida, to'g'rimi? Ava, 20 yil burun operatsiya bo'lgan odam ichib yaxshi bo'ldi. Allohga shukr, zo'r. Tavsiya etamiz. Bo'ladi, yaxshi, rahmat, shifosini bersin ham Qozog'istondagi tanishlaringiznikini. Yaxshi.